So'nggi vaqtlarda fuqarolarning bank plastik kartalardagi pullarni talon-taroj qilish bilan bog'liq bo'lgan jinoyatlar tez-tez sodir etilayotganligi hech kimga sir emas. Viloyatimizda joriy yilning o'tgan davri mobaynida bank plastik kartalardan pullarni noqonuniy o'zlashtirish bilan bog'liq murojaatlar ortib borayotganligini ko'rishimiz mumkin. Hozirgi kunga qadar mazkur jinoyatlar 63 nafar shaxslar tomonidan sodir etilgan va ular tomonidan fuqarolarning 2 milliard 200 million so'm miqdordagi pullari firibgarlik va o'g'irlik yo'li bilan talon-taroj qilingani aniqlangan. Va ushbu internet firibgarligiga qo'l urgan shaxslarga nisbatan O'zbekiston Respublikasi Jinoyat kodeksining 168-169 moddalari bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Viloyatda sodir etilayotgan kiber jinoyatlar tahlili shuni ko'rsatadiki, ular orasida 98% kiber jinoyat qurbonlari phishing yo'li orqali tuzoqqa tushirilgan. Phishing inglizcha phishing so'zidan olingan bo'lib, baliq ovi va pasport parol birikmasidan hosil bo'lgan internet firibgarligining bir turi. Foydalanuvchilarning identifikatsion ma'lumotlarini, parol, kredit karta raqami, bank hisob raqami va shaxs to'g'risidagi boshqa ma'lumotlar qo'lga kiritish asosiy maqsad hisoblanadi. Phishing quyidagi ko'rinishlarda uchrayapti. Firibgarlar tomonidan mashhur kompaniyalar nomidan login va parolni tasdiqlash so'rovi bilan millionlab xatlar turli xil elektron pochtalarga yuboriladi. Manzilga kirilganda haqiqiysiga juda ham o'xshash resursga kiriladi. Ehson uchun pul yig'ilishi, xayriya tadbirlari o'tkazish orqali mablag' to'lash uchun tashkil etilgan soxta internet tashkilotlari veb resurslariga yo'naltiriladi. Narxlar juda ham arzon bo'lgan onlayn do'konlarda aslida mavjud bo'lmagan tovarlar uchun mablag' to'lanadi. Haqiqiy mahsulotning surati ostiga arzon narx yoziladi. Sizga ham shunday takliflar tushyaptimi? Unda Ichki ishlar vazirligi kiber xavfsizlik markazini Cyber 102 kanaliga obuna bo'ling. Xuddi shu Telegram kanalini YouTube tarmog'ida ham kuzatib boring.